Yangi tahrirdagi yo'l harakati qoidalarining 1-lovhasi yo'l belgilarining orasiga vaqtinchalik yo'l belgilari ham qo'shilgan. Mazkur yo'l belgilar ko'rib turganingizdek, ogohlantiruvchi, imtiyoz hamda taqiqlovchi yo'l belgilari shaklida bo'lib, imtiyoz yo'l belgisi hisoblangan 207 yo'l belgisining vaqtinchalik ko'rinishi yo'naltirgichi sariq rangda bo'lib, qolgan barcha belgilarning asos qismi sariq rangdan iborat. Mazkur belgilar yo'llar nosoz bo'lganda yoki yo'llarda ta'mirlashlar olib borilayotgan vaqtlarda asosan o'rnatiladi. Ularni o'rnatishdan maqsad haydovchilarni noqulay vaziyatlar yoki xavfli holatlardan ogohlantirish, haydovchining boshqaruvidagi transport vositasining vazni, o'lchamlariga qarab uning harakatini taqiqlash hamda harakatlanish tartibini belgilash bo'yicha qo'llaniladi. Agarda yo'lda o'rnatilgan doimiy va vaqtinchalik yo'l belgilari ma'no jihatdan bir-biriga zid kelsa, haydovchilar vaqtinchalik yo'l belgilariga rioya qilishlari kerak. Eslatib o'tamiz, yangi tahrirdagi yo'l harakati qoidalari 2022 yil 1-maydan boshlab amalga kiritiladi.